رمضان سايبنا ورايح فين؟ يا شهر واحد مش شهرين، يا أحلى أيام عشناها بنودعك بدموع. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثواب الصلاة في أول وقتها. مصنف رحمه الله dediler: namazını evvelki vaktede okuşunun sevabı hakkında. An İbni Mes'udin radiyallahu anhu قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ قال: الصلاة على وقتها. رواه البخاري ومسلم. İbn Mes'ud radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı, dediler: Men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kay bir amel Allah Teala'ya sevikliraq deyip soradım. O zat dediler: vaktida okulgan namaz. İmam Bukhari ve Müslim rivayetleri. وعن أم فروة وكانت ممن بايع النبي صلى الله عليه وسلم قالت: سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل؟ قال: الصلاة في أول وقتها. رواه أبو داود والترمذي وصححه الألباني في صحيح سنن أبي داود برقم 411. Ümmü Ferva radıyallahu anhadan rivayet kılınadı. Bu ayol Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ni bayat kılgenlerden biri idi. Aytadı ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den amellerinin kay biri afzalroq deb soraldı. Ulzat, namazını evvelgi vaqtida okuş dediler. Yoki avvalgi vaqtida o'qilgan namoz dedilar. Abu Dovud va Tirmiziy rivoyatlari. Alboniy bu hadisni sahih sunan Abi Davudda 411 raqam bilan sahih sanaganlar. Va an Ubadat ibn Samit radhiyallohu anhu qol: Ashhadu anni sami'tu Rasulullah sallallohu alayhi va sallam yaqul: خمس صلوات افترضهن الله عز وجل: من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له، ومن لم يفعل فليس له على الله عهد، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. رواه أبو داود والنسائي وابن حبان وصححه الألباني في صحيح سنن أبي داود برقم 410. عبادة بن الصامت رضي الله عنه روايت قلنا ديدلر من رسول الله صلى الله عليه وسلم شن دي ديگرلر قوهمن ايتدلر كي 5 وقت نمازنا الله عز وجل فرز قلن كم أولرنين تحالتنا چرايلق قلسا va o'z vaqtlarida o'qisa, ruku va xushu'larini to'la qilsa, u uchun Allohning zimmasida uni kechirishlik ahdi bordir. Kim shunday qilmasa, u uchun Allohning zimmasida biron ahdi yo'q. Agar xohlasa, uni kechiradi, agar xohlasa, uni azoblaydi. Abu Dovud, Nasoiy, Ibn Hibbon rivoyatlari. Alboniy bu hadisni sahih sunan Abi Davudda 410 raqam bilan sahih sanaganlar. Hadisdan bobimizga taalluqli joyi: vasallahunna liwaqtihinna, bu namozlarni o'z vaqtlarida o'qigan bo'lsa. Va fi riwayatin li Abi Qatada qala qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam قال الله عز وجل:
إني فرضت على أمتك 5 صلوات، عهدت عندي عهدا أنه من يحافظ عليهن لوقتهن أدخلته الجنة، ومن لم يحافظ عليهن فلا عهد له عندي. أبو قتادة رواية كلينكي أدلر رسول الله صلى الله عليه وسلم ددلر الله عز وجل دد من sizning ummatingizga 5 vaqt namozni farz qildim va o'zimning huzurimda bir ahdni qildimki, kimki mana shu namozlarni o'z vaqtlarida muhofaza qilsa, o'z vaqtida o'qisa, uni jannatga kiritaman. Kim muhofaza qilmasa bu namozlarni, u uchun mening oldimda hech qanday ahd yo'q. Bu hadisni ham Albani Sahih Sunan Abi Davud'da 415. rakam bilen sahih sene gelen. Demek Allah Subhanahu ve Taala 5 vakit namazını öz vaktlerde okşulikini farz kılgen. Vaktada okuyan adamını günahını keçiremen degen. Vaktada okumayan adamını hahlese keçiredi, hahlese azabledi. Bu vaid. Bundan korkuş gerek. Şunun için her bir namazda öz vaqtda o'qish kerak. İşimdi, boshqa edi, ishxonam ruxsat bermaydi va hokazo, yoki ustim yaxshi emas edi, yuvinishim kerak edi, kiyim almashtirishim kerak edi, har xil bahonalar qilish ketmaydi. Namoz o'z vaqtida erkaklar uchun jamoatda o'qilish kerak. Gohlar ishini bahona qilib, boshqasini bahona qilib 2-3 namozda jamlab o'qishadi. Biz boshqa adashgan toifalarda aytmayapmiz, shu ahli sunnadan bo'lgan. Lekin uning nazarida, uning dilida namozni qadr bo'lmagan insonlar bular. Har bir namozni azon aytilishiga tezda o'qish kerak. Odatda gohi yurtlarda azondan keyin 5-10 daqiqa, 15-20 daqiqa kutiladi. Aksar, ya'ni yurtlarda shunday. Lekin goh yurtlarda jamoat hozir bo'ladi, keyin azon aytilib namoz o'qiladi. Azon aytilgandan keyin vaqt, muayyan vaqt kutiladigan joylarda ayol kishilar azonni eshitishiga namoz o'qisa bo'laveradi. Jamoat boshlanishini kutish shart emas. Agar uyda namoz o'qiyotgan bo'lsa. Erkaklar azonni eshitdimi, ishini yig'ishtirib, kiyimini almashtirib, tahoratini qilib masjidga yo'l olsinlar. Savobu kalimatin tuftatahu bihinna as-salah. Namozni boshlaganda aytiladigan so'zlarning savobi. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال بينما نحن نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال رجل في القوم الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من القائل كلمة كذا وكذا فقال رجل من القوم أنا يا رسول الله قال عجبت لها فتحت لها أبواب السماء قال ابن عمر فما تركتهن منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك رواه مسلم وهذا الذكر يقال بعد تكبيرة الافتتاح ابن عمر رضي الله عنهما ويدخلنا ديدلر بز رسول الله صلى الله عليه وسلم بلن برج نماز أقيت كندك To'satdan qavm ichidan bir kishi Allohu akbar kabira walhamdulillahi kathira va subhanallohi bukratan va asila deb yubordi. Ma'nosi Alloh taologa ko'p katta takbir aytaman yoki buyuk bo'lgan Alloh taologa takbir aytaman, Alloh taoloni ulug'layman. Alloh taologa ko'p hamd sanolar bo'lsin. Allah subhanahu wa ta'ala'nı erteyi geç barcha nuqsonlardan poklayman.
Şunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Falan falan sözlerini etken kim o? Kavmdan bir kişi men ey Resulullah dedi. Şunda o zat ettiler ki men bu sözlerge aceblendim. Bu sözler için Osman eşkiler açıldı. İbni Ömer radiyallahu anhuma aytediler ki men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu gapni eşitkenimden keyin bu sözlerini hiç hem terk kılmadım. Yani daim namazımda aytib yurdum dediler. İmam Müslim rivayetleri. Musannif aytibdiler ki bu zikirni, bu duanı takbiratul ihramdan keyin okuladı. Takbiratul ihramdan keyin okuladigan dualar ma'ruf ve meşhur. Ulardan en meşhurlardan biri Subhanakallahumma ve bihamdik ta ve la ilahe gayruk keçe. Yine meşhur dualardan Allahumma ba'id beyni ve beyni hatayaya ta barat geçe. Şimdi bu orundaki zikirlerin içi de savabı zikir kılıngeni mene şu hadis bulgeni için Musannif Rahimahullah şu hadisini bir de keldirdiler. Yani şu sözler aytilgan paytda Osmon eşikleri açıldı bu sözler için. İbni Ömer radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu gapni eşitkenlerden keyin namazda şu zikirlerini aytishlikni hiç tark qilmagan ekanlar. Shunga o'xshash muayyan bir o'rinda aytiladigan zikirlarda bir necha xil lafzlar vorid bo'lgan bo'lsa, afzali bularni gohida unisini, gohida bunisini aytishlikdir. Buning sababi birinchidan sunnatga to'la ergashiladi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hammasi vorid bo'lgan. Sahih bo'ladigan bo'lsa. Ikkinchisi sunnatda tiriltirish. Faqat bitta zikrga cheklanib olib, butun umr bo'yi bitta zikrda aytadigan bo'lsa, qolgan zikrlar aytilmaydi va go'yoki o'lgan misol bo'ladi. Buni tiriltirish kerak. U sunnatni tiriltirish o'shunga amal qilish bilan bo'ladi. Uchinchisi qalb hozir bo'ladi. Ya'ni odam bitta zikrga o'rganib oladigan bo'lsa, Allahu akbar dedi. Subhanakallohumma bihamdika tabaraka ismuka ta'ala jaddika wa la ilaha illa anta. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ketdi. Ya'ni til o'rganib qoladi. La ilodi ko'rinishda Allahu akbar degandan keyin shuni o'qiydi. Nima o'qidi bilmaydi. Bir joyga borganda ha buni qalbiga quloq solsa falon narsani o'qiyapti. Ha men falon yerda ekanman dedi. Xayolini jamlagan paytda. Demak, qalb hozirligi uchun agar har xilni o'qiydigan bo'lsangiz, masalan, bugun subhanakalloh birinchi rakatda, ya'ni sunnatda deylik, masalan, 5-ni sunnatini birinchi 2 rakatida subhanakallohumma va bihamdika o'qidingiz. Tayyib. Ya'ni siz bilib qaysini o'qiyman deb turib, hozir qalb bilan o'qiyapsiz. Keyingisida Allohu akbar kabira va alhamdulillahi kathiran o'qiyman dedingiz. O'qidingiz 2-chi rakat, 2 rakatda. Keyin imom bilan Allohu akbar deb farz boshlaganingizda Allohumma ba'id bayni va bayni xatoyani o'qidingiz. Qalbingiz hammasida hozir nima o'qiyotganingizni bilib turibsiz. Bu 3-chi sabab. 4-chi sabab shariatni saqlash. Ya'ni agar biz faqat muayyan bir sunnatlarni ushlab olib faqat shunga amal qiladigan bo'lsak, shariat bundan ko'ra kengroq. Qolganini saqlanmaydi, qolgani zoyi bo'lib ketadi. Qolgan duolar zoyi bo'ladi. Aksar namoz o'qiydigan odamlardan so'raydigan bo'lsak, sano duosini o'qing desak, subhanakallohumma va bihamdika o'qiydi. Chunki bu yoshligida yoki namozni boshlaganda shuni yodlagan. Undan keyin o'zini o'stirmagan, harakat qilmagan. Ajrlarni orqasidan quvmagan. Musulmon odam tinmasdan ajrni orqasidan yuradi. Nima qilsam hasanatim ko'payadi. Nima qilsam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shafoatlariga erishaman. Demak, shunga o'xshagan
dualar, məsələn, ruku səcdələrdəki zikirlər, təsbihlər hər xil görünüşü kəgən bolsa, adam həməsini yadlaşkə və gəhə ödə unusun, gəhə də bunusun qılışkə hərəkət qılış gərək. Ləkin, istiftah duası gəhə şəgən orallərdə, bittədən artışı duanı bilə deyən bolsa, onu ikidə, üçtəsini oxumaydı. Bittəsini gəhə də, bittəsini gəhə də oxuladı. Həməsini bir vaxtı cəmləməydi. Allah subhanahu wa ta'ala oxub ötkən hədislərimizə əməl qılışını və Rasulullah sallallahu aleyhi və səlləmini yaddan çıxan sünnətlərini oxub, örgənib, onlarını tiriltirişlikkə bərçəmizlə müvaffaq eyləsin. Hədə və sallallahu ma'lə nəbiyyina Muhammed və alə əlihi və sahbihi və səlləm.